Hop, obunachilar, sizlar uchun Maginus chiqib qoldi. Koreyani mashinasi deyishyapti. 2002-yil. Rolls Royce'da yo'q. Diskalar taqib qo'yishgan ekan, ballonlari yaxshi holatda. Ichlari egisi Koreyani mashinasi. Chexol polilar bo'lgan, barlarigacha bor. Bilasizlar endi Koreya qanaqa mashina chiqaradi. Mana. Yoqilg'isi metanda. Yoqilg'isi propan ekan. Hop, orqalari. 2002-yil, kraskasi toza. Dokumentlarda muammo yo'q. Dokumentlarda muammo yo'q. Olasiz, minasiz. Bu motorlari kelsa, motorlari yo'q emas ekan. Minishga tayyor bo'lsa, bularda konditsioner pechkalar hamma yo'g'i bor. Konditsioner pechkalargacha ishlaydi. Top toza deyishyapti egalari. Variant barter bilan? Yo'q. Faqat naqd. Pul yetmay qolganlar 1-2 oy kutilaveradi. Narxi 5,5 ming kami bor. 5,5 ming kami bor. Telefon nomerlar 94 449 78 08 78 08. Telefon qilib baraka qilib olishlari mumkin.